Geografik til. Nima uchun vujudga keladi degan savolga biz javob topishimiz uchun eng avvalo tabiatdagi bo'layotgan bir misol keltiraman. Daryon, yomg'irli daryoni, ya'ni suv oqayotgan ariqda suv oqayotganlarni ko'rgansizlar, yomg'irda ayniqsa. Ariqni o'zidan toza suv oqayotgan bo'lsa ham, hali yondosh joydan, hali loyqaro yerli joydan suv qo'shilgan shu loyqalanadi. O'sha o'zgarib boradi. Geografik tilda ham xuddi shunaqa. Tasavvuriga keltira oldingiz. Mana toqqa chiqqaningizda, Xo'jakent chiqqaningizda, Buxoroylarda ayniqsa bu aniq ko'rinadi. Shu Ugam daryosidan kelayotgan suv bilan yo platinadan chiqayotgan suvda aralashib haligi geografik achirtanya paydo bo'ladi. Xuddi shunaqa tilda ham sababini ko'rish kerak. Ya'ni suv tozalash, biz suv tozalashimiz kerak, loyqalanmoqda deb pastroqdan ko'ryapmiz-a deb. Amuni sal teparoqda o'sha tog'dan kelyotgan yog'ingarchilik natijasida tuproq yuvilish natijasida bu vujudga kelyapti. Xuddi tilda ham xuddi shunaqa sababi bor. Sababi bir nechta. Bu infeksion kasalliklar, surunkali kasalliklar, o'sha insondagi endokrin kasalliklar, oshqozon ichak trakt kasalliklari, jigar kasalliklari, buyrak kasalliklari sabab bo'lishi mumkin. Shu bilan bir qatorda burun yondosh bo'shliqlari yallig'lanishi ham va undan tashqari surunkalik tomoq yallig'lanishi ham unga geografik tilga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Va bundan tashqari tishdagi yallig'lanishlar va milkdagi yallig'lanishlar ham unga sabab bo'lishi mumkin. Tosh shifokorga borguncha qisqacha vaqtincha yechim eman po'stog'ini damlamasdan foydalanib turish og'iz chayish uchun. Qolgan davo rejalari kasallikdan kelib chiqqan holda amalga oshiriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.